Yuring. Таза, астыдагы таза. Nechi pul bu? Бул 300 деп атам, мына сурай бересиз. Keyin 200 ga bering. Yo'q, 200 ga to'g'ri kelmaydi ekan. Nechi pul bo'lishini ayting, tamom. 220 so'm. Yo'q, o'g'il bo'lmaydi ekan. 230 so'm. Yo'q, bo'l. Razimisiz? 250. Baraka topaymi? 250 qiling aka, o'sha. Ha, bor 200. Ha. چند پول ما؟ چند پول شد آبشین؟ 55 250 تا tamom. Mana bundan oling. Undan oling mayli. Keldimi? Ha? Nechma dedi? 90 deydi. Ilan yo'q dedimi? 280 ga beram dedik. Qancha bo'ldi? Qancha berasiz, Dilya? Bo'ldimi aka? Bo'ldi. Buni biz olib ketamiz o'zimiz, ha? Bo'ldi, men Razimisiz? Bor, aka. Faxriddin. Assalomu alaykum. Qanday? Siz qanday? Ama sekin aka. Abrikoschi deding o'sha? Abrikos. Вообще beraman. Ne abrikosni bering. Uch o'lchi sal xoli bor. Unda xoli borda sal. Yo, bitta hali jo'g'li deb любой Ikkovida вообще ko'p. 150%. Manda aqli Hop. Faxriddin 530 440 ber mana berdim. Nechi? 530 440. Zakon paydo qilasin shu vaqtgacha. Xudo bilar buni. Alhamdulillah paydo bo'lsa. 520 430 men oldim tavakkal. E basını tara 430 520. Kengsiz qursanmi? Qursamiz. Bo'ldi. Tagi neki? Tagi E tagi garantiya lavz lavz. Shu bozorda. Bo'ldi, tamom. Men o'ylagan jo'qman-da, siz Assalomu alaykum, Faxriddin aka. Yaxshimi? Dadam yaxshimi? Bismillah. Jon, dadam tuzukmi? Kelib qolibsinglar. Ne ko'rinmaysan? Shu yerda biz Yaxshimi? Yuk oldingmi mana? Yuk oldik. Yur choy beraylik, choy ichamiz. Mayli, choy ichaymi? Ha? Ketdik choy. Ne yeysan? Ketdik choy ichaylik. Qayerdan ichasan? Kelaver, maytda o'tiramizda. Qaro kofe menga oling, ha? Qaro kofe ichaycha. Bu to'g'liq nechi puldan? Nechi so'mlik? 1320 dan o'zim oldim. 300 350 ga berganim yo'q bu soqitlarga. Turaversin. Kuchli-da u. Shu mesnimi, sizniki mesnimi? Mesnimi? Mesni. U yoqlar qanday isfaralar? Isfara yaxshi, Xudoga shukr. Savdo yaxshimi? Kelib kelamiz. Ha, savdo qilyapmiz. Barga oltasin mana. Qanchaga chayin? Ham oldik. Keyin to'g'liq oldik-ku. Qanchaga olding to'g'liqni? 250 ga to'g'liq oldik. Qarani, 420 ga nima jolchi barga. Jolchi barga. Bor 30 ga abrikos barga. 530 dan, tozasini. Tazisini. Ha, yaxshi. Otasi men ishlab turganman. 20 yildan oshib qoldi. Bu ol kichkina manday bola deb bu. Otasi qarol bo'lib yuklarini qaraydi deb biz yurganda. Mana hozir katta kishi bo'lib otasi bilan aka men ishlashib o'tadi. هم شونکی ناز واقعا مناسبت بر نیست. این یکی راست کردیم. Ne burugi. Konflikt doim yasharadi. Bo'lmasa konflikt doim yasharadi. Hamma munosabati yaxshi. Naqd hamsoya ba hamsoya. Ҳамин ҳамсоятон хонтонанда мисол ба ҳамсоя yonangiton misolga o'xshash hamsoya ikkovi urush bo'lsa, jang bo'lsa degan hamsoya ba hamsoya qariga ishlaradigan demishadi. Amallab hamsoya hamsoya naqsh baraka mishadi. Dod berib non bilan naqshizlar toshadi hamsoya men misol bor. Ҳамин хел. So як овқат каросиду намак тонмайsiz. Meridu hamsoya як камкак намак де. Да ҳамсоя тон мегирид. Инам мисоли ҳамин де. Ҳамсоя ба ҳамсоя нақш. Худо шукр нақш. Ҳамин хел Xudoga shukr naqsh. Behbudi. Mana yo'limiz ochilib qoldi, yaxshi bo'ldi ishlashib bir-birimiz bilan. Xudoga shukr. Xudoga shukr deb o'tiramiz endi. Жок, азыр жакшы, ишеним бар. Биз буларга ишенебиз, булар бизге ишенет. Телефондо дагы сүйлөшүп жөнөтө беребиз товардычы. Акчаны булар которуп коет бияктан, любой жерден. Азыр телефон деген бар, ишеним болуп калган. Ikki mamlakat yaxshi bo'lsa yaxshida, biz kelib olamiz, boshqasi tushadi, shu hamma yoq hozir xudoga shukur yaxshi. Ha, taniymiz, ha, endi biz buyoq endi bozorda yuramiz. Qo'shnida va o'tib muomala qilib yuramizda. Berish tashlasin. Ha. U borib, men uni Xo'jandga olib borib, больница ga nima qildim, лечение ga ko'rsatdim. U bechora nimasi bir kasallik bor, xayrat, yaxshi bo'ldi. Биздин ишенген жигит ушу доктурга ham, boshqaga ham, boshqaga ham. Shanba kuni, xudo xohlasa, unda men so'roqqa tushib kutib olasiz. Qabul. Ha? Qo'ydim ishdan, biror mahlasniki, xayr. Mayli. Tamom, ha.